Mening ismim Nurmemet Abdullah. Men Qashqar viloyati Yakan naysi tug'ilgan. Bugun 2019-yil 12-oyning 9-chi kuni. Men shunda deb guvohlik bermanki, mening do'st birodarlarim akam Mutallib Abdullah, cho'ng akam Muxtar Abdullahningki ikki o'g'li Muzaffar va Mirkamil qatorliq bir qancha qirindishimiz hozir qadar lagerda turibdi. Bizning vatandagi amaldorlarning va Jungo kommunistik partiyasining rahbarlarining lagerni taqidoq tarbiyalash markazi o'qish tugagan o'quvchilarni qo'yib qo'ydik degan bu xabar butunlay yolg'on. Agar qo'yib qo'ygan bo'lsa, biz nima uchun oilamiz bilan aloqa qilisha olmaymiz? Bizning urug' tuqqan do'st birodarlarimizning nima uchun hozir qadar izdiriki yo'q?